Oxirgi paytda Allohdan eng ko'p so'rayotgan narsangiz nima degan savollar bo'lyapti. Oxirgi mahalda Allohdan eng ko'p so'rayotgan duo: "Ya Robbim, onam umrini uzoq qilgin. Onam shu darajada umr ko'rsinki, to men qarib onamni tanimas holatga kelgunga qadar yonimda bo'lsin" deb so'rayapman. Onamsiz hayot bo'lishi mumkin, lekin u hayotda ma'no bo'lmaydi. Shuning uchun onam bizni haqqiga barchamiz ko'proq duo qilaylik. Dardlarimni onamga aytmang. Oxirgi paytda Allohdan eng ko'p so'rayotgan narsangiz nima degan savollar bo'lyapti. Oxirgi mahalda Allohdan eng ko'p so'rayotgan duo: "Ya Robbim, onam umrini uzoq qilgin. Onam shu darajada umr ko'rsinki, to men qarib onamni tanimas holatga kelgunga qadar yonimda bo'lsin" deb so'rayapman. Onamsiz hayot bo'lishi mumkin, lekin u hayotda ma'no bo'lmaydi. Shuning uchun onam bizni haqqiga barchamiz ko'proq duo qilaylik. Dardlarimni onamga aytmang. Oxirgi paytda Allohdan eng ko'p so'rayotgan narsangiz nima degan savollar bo'lyapti. Oxirgi mahalda Allohdan eng ko'p so'rayotgan duo: "Ya Robbim, onam umrini uzoq qilgin. Onam shu darajada umr ko'rsinki, to men qarib onamni tanimas holatga kelgunga qadar yonimda bo'lsin" deb so'rayapman. Onamsiz hayot bo'lishi mumkin, lekin u hayotda ma'no bo'lmaydi. Shuning uchun onam bizni haqqiga barchamiz ko'proq duo qilaylik. Dardlarimni onamga aytmang. Oxirgi paytda Allohdan eng ko'p so'rayotgan narsangiz nima degan savollar bo'lyapti. Oxirgi mahalda Allohdan eng ko'p so'rayotgan duo: "Ya Robbim, onam umrini uzoq qilgin. Onam shu darajada umr ko'rsinki, to men qarib onamni tanimas holatga kelgunga qadar yonimda bo'lsin" deb so'rayapman. Onamsiz hayot bo'lishi mumkin, lekin u hayotda ma'no bo'lmaydi. Shuning uchun onam bizni haqqiga barchamiz ko'proq duo qilaylik. Dardlarimni onamga aytmang. Oxirgi paytda Allohdan eng ko'p so'rayotgan narsangiz nima degan savollar bo'lyapti. Oxirgi mahalda Allohdan eng ko'p so'rayotgan duo: "Ya Robbim, onam umrini uzoq qilgin. Onam shu darajada umr ko'rsinki, to men qarib onamni tanimas holatga kelgunga qadar yonimda bo'lsin" deb so'rayapman. Onamsiz hayot bo'lishi mumkin, lekin u hayotda ma'no bo'lmaydi. Shuning uchun onam bizni haqqiga barchamiz ko'proq duo qilaylik. Dardlarimni onamga aytmang. Oxirgi paytda Allohdan eng ko'p so'rayotgan narsangiz nima degan savollar bo'lyapti. Oxirgi mahalda Allohdan eng ko'p so'rayotgan duo: "Ya Robbim, onam umrini uzoq qilgin. Onam shu darajada umr ko'rsinki, to men qarib onamni tanimas holatga kelgunga qadar yonimda bo'lsin" deb so'rayapman. Onamsiz hayot bo'lishi mumkin, lekin u hayotda ma'no bo'lmaydi. Shuning uchun onam bizni haqqiga barchamiz ko'proq duo qilaylik. Dardlarimni onamga aytmang. Oxirgi paytda Allohdan eng ko'p so'rayotgan narsangiz nima degan savollar bo'lyapti. Oxirgi mahalda Allohdan eng ko'p so'rayotgan duo: "Ya Robbim, onam umrini uzoq qilgin. Onam shu darajada umr ko'rsinki, to men qarib onamni tanimas holatga kelgunga qadar yonimda bo'lsin" deb so'rayapman. Onamsiz hayot bo'lishi mumkin, lekin u hayotda ma'no bo'lmaydi. Shuning uchun onam bizni haqqiga barchamiz ko'proq duo qilaylik. Dardlarimni onamga aytmang. Oxirgi paytda Allohdan eng ko'p so'rayotgan narsangiz nima degan savollar bo'lyapti. Oxirgi mahalda Allohdan eng ko'p so'rayotgan duo: "Ya Robbim, onam umrini uzoq qilgin. Onam shu darajada umr ko'rsinki, to men qarib onamni tanimas holatga kelgunga qadar yonimda bo'lsin" deb so'rayapman. Onamsiz hayot bo'lishi mumkin, lekin u hayotda ma'no bo'lmaydi. Shuning uchun onam bizni haqqiga barchamiz ko'proq duo qilaylik. Dardlarimni onamga aytmang. Oxirgi paytda Allohdan eng ko'p so'rayotgan narsangiz nima degan savollar bo'lyapti. Oxirgi mahalda Allohdan eng ko'p so'rayotgan duo: "Ya Robbim, onam umrini uzoq qilgin. Onam shu darajada umr ko'rsinki, to men qarib onamni tanimas holatga kelgunga qadar yonimda bo'lsin" deb so'rayapman. Onamsiz hayot bo'lishi mumkin, lekin u hayotda ma'no bo'lmaydi. Shuning uchun onam bizni haqqiga barchamiz ko'proq duo qilaylik. Dardlarimni onamga aytmang. Oxirgi paytda Allohdan eng ko'p so'rayotgan narsangiz nima degan savollar bo'lyapti. Oxirgi mahalda Allohdan eng ko'p so'rayotgan duo: "Ya Robbim, onam umrini uzoq qilgin. Onam shu darajada umr ko'rsinki, to men qarib onamni tanimas holatga kelgunga qadar yonimda bo'lsin" deb so'rayapman. Onamsiz hayot bo'lishi mumkin, lekin u hayotda ma'no bo'lmaydi. Shuning uchun onam bizni haqqiga barchamiz ko'proq duo qilaylik. Dardlarimni onamga aytmang. Oxirgi paytda Allohdan eng ko'p so'rayotgan narsangiz nima degan savollar bo'lyapti. Oxirgi mahalda Allohdan eng ko'p so'rayotgan duo: "Ya Robbim, onam umrini uzoq qilgin.
Onam shu darajada umr ko'rsinki, to men qarib onamni tanimas holatga kelgunga qadar yonimda bo'lsin deb so'rayapman. Onamsiz hayot bo'lishi mumkin, lekin u hayotda ma'no bo'lmaydi. Shuning uchun onam bizni haqqiga barchamiz ko'proq duo qilaylik. Dardlarimni onamga aytmang. Oxirgi paytda Allohdan eng ko'p so'rayotgan narsangiz nima degan savollar bo'lyapti. Oxirgi mahalda Allohdan eng ko'p so'rayotgan duo, ya Robbim, onam umrini uzoq qilgin. Onam shu darajada umr ko'rsinki, to men qarib onamni tanimas holatga kelgunga qadar yonimda bo'lsin deb so'rayapman. Onamsiz hayot bo'lishi mumkin, lekin u hayotda ma'no bo'lmaydi. Shuning uchun onam bizni haqqiga barchamiz ko'proq duo qilaylik. Dardlarimni onamga aytmang. Oxirgi paytda Allohdan eng ko'p so'rayotgan narsangiz nima degan savollar bo'lyapti. Oxirgi mahalda Allohdan eng ko'p so'rayotgan duo, ya Robbim, onam umrini uzoq qilgin. Onam shu darajada umr ko'rsinki, to men qarib onamni tanimas holatga kelgunga qadar yonimda bo'lsin deb so'rayapman. Onamsiz hayot bo'lishi mumkin, lekin u hayotda ma'no bo'lmaydi. Shuning uchun onam bizni haqqiga barchamiz ko'proq duo qilaylik. Dardlarimni onamga aytmang. Oxirgi paytda Allohdan eng ko'p so'rayotgan narsangiz nima degan savollar bo'lyapti. Oxirgi mahalda Allohdan eng ko'p so'rayotgan duo, ya Robbim, onam umrini uzoq qilgin. Onam shu darajada